darsimizni mavzusi qaldirg'och yana keldi mavzusi ekan. Hozir sizlarga buni o'qib beraman, keyin yana bir marta o'qiymiz, bo'ptimi? Qaldirg'och yana keldi. Ayvonda nonushta qilib o'tirar edik. Birdan qaldirg'ochning inidagi bolasi pastga tushib ketdi. Men uni avaylab qo'limga oldim, ammo iniga qo'ya olmadim. Shunda buvim uni o'zimiz boqishimizni aytdi. Men rozi bo'ldim. Buvim eski qalpoqdan in yasab berdi. Qaldirg'och shu yerda yashay boshladi. Men qurt qumursqalar berib boqdim. Qaldirg'och kundan kunga katta bo'la boshladi. Uchmoqchi ham bo'ldi. Oradan bir necha kun o'tgach, buvim qaldirg'ochni qo'yib yuborishimni aytdilar. Men qaldirg'ochning qanotiga bo'yoq surib qo'ydim. Qaldirg'och mendan minnatdor bo'lganda uyimizni 2 marotaba aylanib uchib ketdi. Kelgusi yili men parvarish qilgan o'sha qaldirg'och yana uyimizga qaytib keldi. Ayvon shiftida in qurib bola ochdi. Bundan bir necha kun avval esa uchirma bo'lgan bolalari bilan yana uchib ketdi. Demak, qaldirg'och qayerga ketib qolgan ekan? Ayvonchaga. Ayvonchaga. O'zi bahorda birinchi bo'lib qaysi qush uchib keladi? Qaldirg'och. Qaldirg'och uchib keladi. To'xtatib tur. Demak, o'sha qushlar ham, hayvonlar ham biz yordam berganimizni bilib, yaxshilik qilganimizni bilib, yana qaytib keladi. O'shaning uchun hayvonlarga yaxshilik qilib, ularga ozor bermasligimiz kerak ekan. O'qiymiz. O'qiysan Sojida? O'tir Zohra. Eshitinglar. Jim o'tiringlar. Jim o'tiramiz, kitobga qarab. Boklasi